Hurmatli o'quvchilar, Adobe Photoshop kod o'quv mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi mashg'ulotimizda permission, ya'ni ko'chirish buyrug'i bilan tanishamiz. Permission buyrug'i mana shu strelka bilan namoyish etilgan, mana ko'rib turibsiz ekranda. Funksional klavishda V klavishi orqali ham bajarish mumkin. Demak, tanlangan instrumentning parametri oynaning yuqori qismida joylashgan bo'ladi. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, shu permission buyrug'ini parametr qatori mana yuqorida ko'rsatilyapti. Men ajratib ko'rsatdim. Ushbu rasmga oldindan tayyorlab qo'ygan rasmlarimizni olib o'tamiz, ya'ni permission buyrug'ini tanlaymiz, so'ng responsiyani chap tugmasini rasm ustida ushlab turib, fon rasm ustiga olib keramiz mana. Fon rasm faollashgandan so'ng responsiyani sekin olib kel, mana plus holatda turibdi, demak rasm ko'chishni boshladi. Sıxancanın çap düğmesini koyup artık, tarlangan rasmimiz fon rasmiga koyuladı. Yani koyduk. Eğer rasmimiz katta yoki kichik bo'ladigan bo'lsa, transformatsiya buyrug'i yordamida rasmni kichiklashtirish yoki kattalashtirish mümkün. Bunu redaktorning bo'limiga kirib turib, svobodniy transformatsiya buyrug'ida bajariladi yoki Ctrl T klavishida ham bajarish mümkün. Demak, aksiyamizroq katta yoki kichikroq bo'ladigan bo'lsa, chegaralardan ushlaymizda katta etib kichaytirishga harakat qilamiz. Agar ikkala tomoni bo'yi va balandligi teng o'zgarish uchun shift klavishini bosgan holda chegarasidan ushlab rasmni kichiklashtirish yoki kattalashtirish mumkin. Keyingi rasmni olib o'tamiz. Endi aksiya rasm bizga kerak emas. Keyingi rasmimiz kartinka bo'ladi. Yani bunu ham joylayapmiz. Ctrl T klavishi yordamida bunu biroz kichiklashtiramiz. Yani permissionni bir uni tasdiqlash uchun Enter klavishini basamiz yoki mana shu belgi knopkani basamiz. Permission buyrug'ini tanlaymizda bu yerda pokazati управление elementini tanlaydigan bo'lsa shu rasm ustida shu belgi paydo bo'ladi, rasmni bemalol chapga yoki o'ngga ma'lum bir graslarga surishimiz mumkin. Endi kaptokni rasm olib o'tamiz, rasmini. Shift tushirgan holda o'zgartiramiz, bo'yi va balandligi teng o'zgaradi. Bizga sumka rasmi ham kerak emas, buni yopib yuboramiz. Mana endi shu fon rasmiga shu to'rtta rasmni olib o'tdik permission buyrug'i yordamida. Endi bu yerda AutoViewer degan narsa bor. Mana AutoViewer nima uchun kerak? Hozir slay bir nechta slaylarimiz avtomatik ravishda paydo bo'ldi. Chunki mana bu slay buyrug'ini bosadigan bo'lsak, palettrasini ochadigan bo'lsak, mana biz avtomatik holda to'rtta slaydni paydo qildik. Bu avtomatik ravishda paydo bo'ldi. Boskatdan qaytarib kelgan birortasini o'chiramiz. Masalan, 4-inchi slaydni o'chiramiz. Sumka rasmi ekan. Mana endi sumka rasmini qaytadan olib o'tamiz. Slayd buyrug'iga ro'yxatiga e'tibor berasizlar. Fon rasmiga olib o'tilganda mana avtomatik ravishda 4-inchi slayd paydo bo'lyapti. Demak, slaydlar ro'yxatidagi slaydimiz avtomatik ravishda paydo bo'lar ekan. Slaylar bilan ishlashni alohida ko'rib o'tamiz. Buni hozir shunchaki obzorni ketyapti, faqat permission buyrug'ini tushunyapsiz. Shuning uchun slay ustida ayrim buyruqlarni ham ko'rib o'tamiz. Mana bu yerda yuqorida AutoViewer degan narsa bor, buni sferni tiqib qo'yaylik. AutoViewer nima uchun kerak? AutoViewer tanlanmagan bo'lsa, biz birorta rasmni slayni, fondagi slaylarni sifatchani bosish orqali tanlay olmaymiz. Qachonki sloy ro'yxatini ochamizda, shunda mana shu kerakli sloyni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Mana hozir AST tanlandi.
Endi kartinga tanlandi. Va sumkacha tanlandi. Demak, bu slot palitra ochiq bo'lganda shu imkoniyat mavjud. Agar biz avtomat holda tanlashni amalga oshirmoqchi bo'lsak, AutoViewer degan narsani tanlab qo'yishimiz kerak, ya'ni AutoViewer. Shunda sifonchani shunday tanlasak, fondagi slotlar tugiga o'zi avtomatik holda slotlarni ajratilishni boshlaydi. Xo'p, keyingi buyruqni tushunishga harakat qilamiz. Mana shu yerdan boshlab tekstlash buyruqlari bor. Bu hozir passiv bo'lib turibdi. Qachonki biz slotlarning bir nechtasini ajratsak, bular faollashadi. Slot panelni shu yerdan ham ochish mumkin yoki okno bo'limidan slot buyrug'ini tanlash mumkin yoki F7 klavishini bosish mumkin. Men F7 klavishini bosaman. Men bir nechta slotni ajratamiz. Buning uchun slot birinchisini tanladik. Qolganlarni shift yordamida sifonchani qo'yib yubormagan holda ajratamiz. Uchta slotni ajratdik. Bizga kartinka birinchi kartinka kerak emas. Hop, to'rtta slotni ajratdik. Slotni sferimiz qilamiz. Ana yuqoridagi buyruqlar faol bo'ldi. E'tibor beramiz, выравнение по верхнему краю. Buni bossak, mana yuqoriga tekislanyapti hammasi. Ctrl Z buyrug'ini bajaramiz, orqaga qaytaramiz. Keyingisi esa выравнение центру по вертикали, ya'ni vertikal holda sentriga tekislab qo'yadi rasmlarni mana. Bajaryapti. Keyingisi esa по нижнему краю, ya'ni quyi qismiga tekislashni boshlaydi. Ajratilgan rasmlar, ya'ni ajratilgan slotlarni. Xuddi shu kabi qolgan buyruqlar ham shu tanlangan slotlarni tekislash buyruqlarini bajaradi. Qolganlarning buyruqlarini bemalol mustaqil o'zingiz o'zlashtirib olishingiz mumkin. Bugungi mashg'ulotimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha, xayr.